Assalomu alaykum barcha hurmatli YouTube'dagi jasurus kanal obunachilar, YouTube chorva ishqbozlari akalarimiz, opalarimiz, chorvadorlar. Bugun sizlarga molxona proyektlarini ko'rsatamiz va ushbu molxonamizga necha pul ketgani video boshida aytib o'tib ketaveramiz akalar. Farg'ona viloyati Yozyovon tumanida shunaqa chiroyli mini firma qilib turib, molxona qurilgan ekan. Pullarni hozir eshitib turib, anchagina arzonga bitirishgan ekan, shuni obzorini sizlarga ko'rsatgani to'xtalik. Hozir shu joyda mana shu baylangan mollari video obzorini ko'rsatdik. Bundan keyin yoki bundan oldin videosi chiqadi. Sotiladigan mollar bor, kelib ko'rayotgan joyimizda molxona haqida ham biroz obzor qilamiz. Hurmatli obunachilar, 2024-yil hafta kuniga dushanba 21-oktyabr bugun sanamiz. Ushbu ko'rib turgan molxonamiz juda ham ajoyib stilda qurilgan. Bobur akamiz molxonalari. Akajon, avvalo yana bir marta assalomu alaykum. Molxona zo'r qilib bitiribsiz, rahmat. Qarang, nechta tomonga mo'ljallangan hozir bu molxonamiz? Molxonamizni 50 tomonga nima mo'ljallaganmiz, hozir jichani bezaxonaga joy ajratib 44-taga tushirganmiz. Ko'pchilik mol baliqdan joyimiz 44-ta. Mana ay tomonda jichani bezaxona qilamiz, joy ajratib. Mini firma hozir bu yer. Mini firma. Sekin kiraveramiz ha. Xo'p. Aka uzunligi necha, enligi necha bular? Boshdan. Ha, boshdan oxirigacha uzunligi. Ha, necha edi? Bunaqasi 60 metr uzunligi. Uzunligi 60 metr. Enigacha? 11 metr. 11 metr. Hurmatli obunachilar, mana kirish qismi stoykalari yog'ochdan, beton qismlari bilan. Xo'p, akajon, shu fonli rasxodi uje bitibdi pachti. Necha pulga tushdi? Masalan, xullas 74 milyon buranın sarı kılı taylarını bitkisip numaralarını alıştık. Bu şu 100 milyon ve 102 milyon geçişti. Şu halatı. Yakın 50 tam olgen muhuncalan gel, mol konu. 50 tam olgen cevap kıyamız. Bizce bözelike cevap koyduk. Numaralar kıl, ısır o cevap kılamaz bözeleydi. Herhangi cevap koyduk. Yani hemen cevaplarını benim ona kıldık ki, bu cevaplarını bir rot sıkıldı. Tamam. Bu cevaplarını kudurduğun bu posi. Kısılıp olmasın da 130'dan kılıyor. Bunu bile 120'e kılıyor. Hop, mol turadigan joy necha hozir? 220, 30. 30? 30 mu axlatib turadigan joyda. Hop, bu 120 yurish proxodi. Zech Qur'on qilmadik ki, o'zlari mol biz yo'lingizni tug'ib qo'ysin. Yo'lga tushib olmasin, sen sayozroq qilib. Ha. Akalar mana olxonazor kontrakt materialdan foydalangan bu tarafi turbalardan. Hop, tepalari mo yog'ochlari odamlar uyga quradigan yog'och ekan, aka, molxonaga zo'r qo'yibsi. Qalin temirdan qilgani cho'nta yuqali qildi. Mollarni semirib qolsa, yaxshi zo'r. Zo'r, zo'r. Oxiri necha aka? Oxirini aka nafasini 50 olganmiz. 50. 50. Masalan, mana shu atala qo'yasin, suv qo'yasin. Boraveradi uklonasiga, uklona bor. Uklon, uklon qilishdan asosiy maqsad hurmatli obunachilar, bu yem yetgani toza yeyish uchun, ha? Toza yeyish uchun keyin biz yozda kachka suvni quyib qo'yamiz. Muzda turadi suv. Arada probkasini bekitib qo'ysangiz, mana suv to'la turaveradi. Mana olagancha ichaveradi. Ichaveradi. Suvni ochib olsangiz, CD nimalari yo'nalishlari ko'zga ko'rinmaydi, unda kalodisimiz bor. Kalos qo'yilgan bu joyda. Ha, hali Yevropani molxonaga o'xshabdi-da, hali hidi chiqmaydi, gazi chiqmaydi, to'planib qolmaydi. Endi molni ko'paytirish niyatimiz bor. Orqaga tashlasak ham asosiy ketadi, narx qo'shnilar bor, naqa bo'lishi mumkin. Ha, xo'p. Molxonani bu qismi necha? Hozir mol turadigan 220 dedik-ku. Ha, xo'p. Orasi 130. Xo'p, buni proxod necha? Sal kattaroq ekansiz-da. Proxodda shu pisemli molni kirib chiqib ketaveradigan qilib qilganmiz. 2 metr Ha, 2 metr. Hop, yem-pem zapasga ham qishdan bo'laveradigan, zapas qilib ata terib qo'ysa, silosani terib turib, paytida keyin berilaveradi. Shunaqa. Bu o'rtasi hurmatli obunachilar, 3 o'rinli shunaqa mi, 2 o'rinli deyalmi bu, to'g'rimi? To'g'ri. 2 o'rinli, hop, tepasida xuti bor, bu qishda keyinchalik bekiladi. Qishda vatlarni bu atrofga bekitib qo'yamiz. Aha. Yo'lda buni ko'targan bir ikkita joylarga boruvdik. Shabadan zo'r qilib tevaga tortib qo'yar ekan-da bu. Nafas yaxshi bo'lar ekan. Skvazmor havos. Havo aylanib turadi. Hali dimlanib ketmasak. Shuning hisobiga ochib qo'yilgan o'rta. Zo'r. Hop, molxona juda ham chiroyli, hurmatli ona bu tarafda o'sha. Hop, qishga zaxirasan. Qishki mollarda g'ami. Shular terib chiroyli qilsangiz, sal paradga bo'ladi. Bu tarafda hali qishga atalab pishirishiga ham bor ekan-a. Ha, atalab pishiradigan o'choq. Hamma narsa bor. Shulardan olib keldi, endi nima deydi, birinchi ikkinchi qadamimizda bu holat. Ha, Alloh xayrlasin. Hali bu yerlar obunachilar bir videolarda aniq aytamiz, mol bunday to'lganda keyin bir novosta yoki sigirlar baylagan boqilar jarayonini qilamiz, xudo xolasa. Ha, shunaqa niyat. Ha, zo'r ekan. Xudo barakasini bersin, modaradan san to'ldirdik, keyin nimaga o'tsak. Sekin-sekinda, endi musulmonchilar asta-asta deydi-yu. Sog'lik, salomatlik bo'lib, sekin bo'laveradi. Zo'r ekan, mana hop, bu yerdan necha balandlik yozib o'tdi?
Mana mı? 60. 60. Bu taraf mal tarafı 60 mı? Mol tarafı kisal kichiroq oldim, yemini baqa chachib yormasin deb. Mana ko'ra bu 4-5 pastroq holatda yo'ldan ko'r. Ha, bu mol bo'yniq nechga tushadi hozir shu holatda tursa? 55 ga. 55 ga? 55. Hali yelkalar urmaydi, qismaydi. Yaxshi. Shunaqa yelkasi kattalarini olib keladigan bo'lsa, mana bu 3-4 ta joyib qo'ygan. Kattaroq ya, hali galangal ishdin. Resmentallarga. Mana sal bir kerak 5-6 joy ajratib qo'ygan. Ha, zo'r. Mana baylaydigan nuqtalarga hurmatli obunachilar, ko'rasizlar, molxona zo'r. O'zimga ham yoqdi shu. 100 millionga zo'rda mana bitgani, masalan, yaxshi zo'r. 100 millionga bitgan bo'lsa, 50 ta molga moslashgan molxona 100 millionga ajoyib. Buni xulosasi. O'shagan g'arblarga aytaveradi bu. Ha, aka. O'sha molxona qilgan odam bu nima bo'lmaydi? Kraskalarni qilib, bo'g'inlar yoqdi, biz ham naqlarimizni kraska qilib ulgurmadik. Ha. Endi avval sekin-sekin da, aka. Olasan, sekin-sekin qilinmaydi. Oldi yaxshilar zablab turgan boshlash kerak ekan. Yo, bizga yaxshilar tuyuldimi keyin 5 kilo ham o'yimiz kelmay qoldi, og'rib paytki boshlanibdi. Ha, mana do'lan chiroyli shuvab qo'yibsiz, aka. Forchkalari bor. Demak, qo'llari zo'r, ikki tarafda, bu tarafda katta eshigi bor ekan. Hali bu tarafdan eshik bo'ladi. Qishda kilonka bilan yopiladi. Bilcha bilan kabi yopib turamiz. Aha. Bundan keyin endi boshqacha planlarimiz bor. Yana. Hali sekin-sekin qilgan sari hali ideya kelaveradi. Nimadir qilgisi kelaveradi. Ideyalar ochilib. Shunaqa. Hurmatli obunachilar, mana mollarimiz baynagan. Bu mollar sotiladi. Shu videoda pastda mana ekranda nomer qoldiramiz, akalar. Pastda agar shunaqa mollar kerak bo'lsa, bu mollar sotilib ketsa, bir oydanmi, 2 oydan 1 yildan keyin shu videoni ko'rasizlarmi? Tilmoqda akalarimizda mol bo'ladi. Mol bo'lsa, biz diplomimiz ashi hozir. Mol sotmasak, bizning diplom. Chorvachilik nima deysiz? Bo'lmaydi, xudo xolasa. Aka baraka topinglar. Shu xalqimizda shunaqa chiroyli, sinalda sinalgan sigirlari ko'rsatinglar. Qani. Kataga. Ha. Hali nima deydi? Hali mol olgani kelgan odam bor, kelib turib, bir dam olgan bo'lsa ham, hali chiqsa dalalarga, bog'larga chiqa bu tarafda hamma narsa bor ekanda. Aka mashdimi? O'z kattar qora tovuq, hali nima g'arqlar sayrab yuryapti, hamma parandadan bor. Kattar bo'lsa ham kelaversin, hammasi kelaversin. Dam oladigan odam kelib, ko'rib, molida birlar ham bor, endi olib kelasiz. Beraman endi olsamiz. Zo'r-ku, ana hali. Hali 5 yulduzli molxona bo'lar ekanda, aka. Hali yemlashga joy endi qiladimi bu somonlarga yoki bu tarafda turaveradimi hozircha? Hozircha turaveradi aka. Keyinchalik yemlarga alohida joy qilinadi. Ha, yemga alohida joy qilinadi. Bu nari yonida, bu molxonadan nari yoniga atalaxona yemxona qilyapti. Hali silosga alohida joy qilinadi keyinchalik endi. So'r. Akalar, havas qilgan insonlarga nasib qilsin. Endi biz ham niyat qilib shu kelib, bir yo'la shu videolarni olayotganda sizlarga molxonani abzorini ko'rsatdik akalar. Endi nima deydi? Bu ham bir yaxshi niyatda olinayotgan video mana yog'ochlari ham qarasalar mana oralari zo'r, xaralari zo'r, stoykalari konteynerdan, turbadan. Xullas hammasi bo'lib ketgan 100 milliondan oshiqroq pul ketibdi bitishiga qarab. Endi shunaqa molxona quradigan insonlar bo'lsa, hisobni oladiganlarga bu bir hali nima deydi? Biz qo'limizdan kelganligi mana shu taxtalar bo'ldi-da. Misol birlik pul ko'plarga buni taxta bermay konteyner temirlardan qildirib bo'limdan ko'ra kashta bo'ladi. Bizga insan yog'och ko'p ketarkan biz o'ylagan. Ancha bunaqa nimalar qo'yib qo'yardik. Zo'r aka mana. Baquvada u 5likda. Hozir bular 5lik mana 7-8 degan bor-da mana to'g'risida. Va qancha baquvada shuncha yaxshi. Shuncha yaxshi bo'ladi. Ana akalar. Video shu joygacha ko'ryapsizlarmi? Rahmat hammalaringizga. Xudo xolasa zo'rdan zo'r videolar chiqaveradi. Sizlar podeshkada bo'laverasizlar.